Keling, keling. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. O'g'lingiz nomidan sizga холодильник bor ekan, ilohim cholli kampir bo'lib mazza qilib ishlatib yuringlar. Nevaralaringizni, farzandlaringizni rohatini ko'ring, ilohim. Ana endi qo'shnijonlar nomidan bitta opajonimiz yaxshi tilak bildirmoqchi ekanlar. O'g'iloy opa, keling yonimizga. Keling opajonim. Sovg'alar muborak bo'lsin, onajon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar hamda mezbonlar. Bugun ajoyib bir oilada, ajoyib bir davrani guvohi bo'lib o'tiribmiz. Mana Ozodaxon singlimizni tug'ilgan kunlari ekan. Iloyim mana 60, 70larga yetishib, 80lardan sakrab, 90 bilan to'qnashib, 100 yoshlarda ham qo'shapir bo'lib, farzandlarini rohatini ko'rib, nevaralarga duogo'y bibijonu bobojon bo'lib, chimildiqlarni oldiga o'tirishlik nasib qilsin. Hamisha sizni yaxshi kunlaringizni guvohi bo'laylik. Mana shunday kunlaringizda ham bizlar ham sherik bo'lib o'tirishlikka nasib qilsin. Mana bu yangi kelin olgan ekansiz. Keliningiz ham qo'shapir bo'lsin, farzandlari ko'p bo'lsin, onajonlari bir deganga beshiklar olib kelsin. Qulluqchi bo'lib hamisha ana shularning davri davronini surib yurishlikka sizga Alloh muyassar aylasin. Qo'shapir bo'lib farzandlaringizni doim duogo'y onajonu dadajonisi bo'lib yuringlar. Allohim mana shunday aqlli, solih va soliha farzandlar bergan ekan. Hamisha ularni qurshovida mehrlardan bahramand bo'lib yurishlik sizga nasib qilsin. Men mana shu oilada bir necha davralarda bo'lib o'tiribman. Bularni bir birovga bo'lgan mehr oqibatlari bundan ham ziyoda bo'lsin. Ota-onalarning ruhlari hamisha bularni qo'llab-quvvatlasin. Farzandlarini faqat yaxshi kunlarda, shodiyona kunlarda ruhlari kezib yursin. Tinchlik va xotirjamlikni bersin. Ana shu kelinimiz ham unib, ulg'ayib, mana shu oyijonlardan ham ziyoda bo'lib, farzandlari ko'p bo'lib, ana shunday farzandlar qurshovida onajon, dadajon bo'lib yurishlik sizga ham nasib qilsin. Tinchlik va xotirjamlikni bersin. Mana qo'shnilar nomidan hamisha sizga, oilangizga tinchlik, xotirjamlik, baxt, omad yor bo'lsin. Farzandlaringizni, xo'jayingizni kissai kamarlarga barakot, umrlariga barakot, rizqlariga barakot bergan bo'lsin. Doim sog' bo'ling, Ozoda singlim. Yaxshi kunlaringizga kelaylik. Rahmat sizga. Rahmat.